Oltinko‘l tumani ichki ishlar bo‘limi xodimlari tomonidan mutasaddi idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda jinoyat va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, mahallalarda, jamoat joylari va ko‘chalarda fuqarolar xavfsizligini ta'minlash, jamiyatimizda huquq-tartibotni mustahkamlash borasida doimiy ravishda kechayu kunduz profilaktik tadbirlar olib borilmoqda. Fuqarolarning har bir murojaatlarini alohida e'tiborga olib, jinoyat sodir etgan shaxslarga qonun ustuvorligi va jazo muqarrarligini ta'minlanib, qonun buzilish holatlariga tezkorlik bilan munosabat bildirilib, huquqbuzarliklar profilaktikasi jinoyatlarini barvaqt oldini olish borasida huquqni muhofaza qilish idoralar va keng jamoatchilik bilan hamkorlikda ishlar tashkil etildi. Tumanimizdagi har bir mahalla, har bir ko'cha va har bir jamoat joylarida xavfsizlikni va fuqarolarimizning tinchligini ta'minlash asosiy vazifamiz bo'lib kelmoqda. 2024 yilning 20-mart kuniga qadar qayd etilgan umumiy jinoyatlar 52-tani tashkil etib, ushbu sodir etilgan jinoyatlarning 35-tasi huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan olib borilgan tezkor qidiruv tadbirlari davomida xodimlar tomonidan aniqlangan jinoyatlarni tashkil etdi. Fuqarolarni o'z mulkiga e'tiborsizligi oqibatida sodir etilgan jinoyatlarning 7-tasi firibgarlik, 7-tasi o'g'irlik jinoyatlarini tashkil etadi. Shuningdek, sodir etilgan jinoyatlarning 13-tasi yoshlar, 5-tasi ayollar va 9-tasi ishsizlar tomonidan sodir etilganligi achinarli holdir. Oila turmush munosabatlari doirasida sodir etilayotgan jinoyat va huquqbuzarliklarga qarshi kurashda qo'ni-qo'shnilar va qarindoshlarning orasida yuzaga kelayotgan go'yoki arzimasdek tuyulgan nizo va janjallarga befarq bo'lmasliklarini so'rab qolardim. Hurmatli tumanimiz fuqarolari, kelgusida turli jinoyat qurboniga aylanib qolmaslik, ayniqsa firibgarlar domiga tushmaslik uchun tanish bilishlar orqali ishga joylashtirishni va'da qilgan shaxslarga xalqaro internet savdosi birjalari orqali qisqa muddatlarda pullarini 2 barobarga ko'paytirib berishni va'da qilgan noma'lum shaxslarga hamda bankdan nomingizga mikroqarz yoki kredit olib, kredit pullarini o'z vaqtida to'lashni va'da qilayotgan shaxslarga ishonmang. Turli kompyuter o'yinlari, virtual sport musobaqalari bo'yicha o'tkaziladigan qimor o'yinlarida ishtirok etmang. Bank plastik kartangizni raqamini, kod yoki parolini birovga bermang. Uy-joy, yer va boshqa ko'chmas mulklarni sotib olishga juda hushyor bo'ling. Ushbu mulklarni egasi va tegishli hujjatlar mavjudligiga davlat idoralari orqali aniqlik kiritgandan so'nggina to'lovni amalga oshiring. O'g'irlik jinoyatlardan jabrlanib qolmaslik uchun yashash xonadoningizni atrofini devor bilan o'rang. Xonadoningiz eshik va derazalarining mustahkamligiga e'tibor qarating. Avtomashinangizni qarovsiz yoxud salonida pul yoki boshqa qimmatbaho buyumlar bilan qoldirmang. Velosiped yoki shunga o'xshash buyumlaringizni ko'chalar va ko'p qavatli uylar va savdo do'konlarining oldida qarovsiz qoldirmang. Mahallangizni, ko'changizni va xonadoningizni kameralashtirish choralarini ko'rishingizni tavsiya qilamiz. Oilangiz, yaqinlaringiz, tanishlaringiz xonadonlarida mavjud kelishmovchiliklar, uy-joy va boshqa masalalar yuzasidan kelib chiqish ehtimoli bo'lgan tortishuvlar to'g'risida darhol ichki ishlar organi yoki hududiy profilaktika inspektorlariga xabar qiling. Avtomashina boshqaruvida respublikamizning amaldagi yo'l qoidalariga rioya qiling. Spirtli ichimliklar iste'mol qilgan holda avtomashinani boshqarmang. Voyaga yetmagan farzandingizni yo'lning qatnov qismidagi yaqin hududlarda qarovsiz qoldirmang. Belgilanmagan joylarda yo'lning qatnov qismini kesib o'tmang. Nizoli masalalarni hal qilishni faqatgina huquqni muhofaza qiluvchi organlar va mahalla fuqarolar yig'inlari mas'ullari ishtirokida amalga oshiring. Hurmatli tumanimiz fuqarolari, tumanimizda huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, jinoyatchilikka qarshi kurash borasida huquqni muhofaza qiluvchi idoralar bilan uzviy hamkorlik qilib, jinoyat sodir etishga tayyorgarlik ko'rayotgan shaxslar to'g'risida har qanday ma'lumotga ega bo'lsangiz, zudlik bilan yaqin ichki ishlar organlari yoki hududiy huquq-tartibot maskanlariga xabar berishingiz, barchamiz hamjihatlikda jinoyat sodir etilishiga imkon bergan shart-sharoitlarni bartaraf qilib, g'arazli niyatli shaxslarni jinoyat sodir etishlarini oldini olishga mas'ulmiz.
va bu barchamizning burchimiz bo'lib qolishi kerak. Shunda biz tumanimizni jinoyatchilikdan xoli hududga aylantirishimiz mumkin. Sizlarni hamisha ogoh va hushyor bo'lishga chorlab qolamiz. Salomat bo'ling.